Germaniya Rossiyadan 2-chi jahon urushidagi mag'lubiyat alamini olmoqchimi? Chunki Germaniya Ukrainaga 500 million yevro miqdorida yangi yordam paketi ajratadi. Bu haqda Germaniya mudofa vazirligi e'lon qilgan xabarga asoslanib, The Kiev nashri xabar bermoqda. Manbada aytilishicha, Germaniya mudofa vaziri 30-may kuni Ukrainaning Odessa shahriga e'lon qilinmagan tashrif bilan kelgan. Shahar ma'muriyati binosida o'tkazilgan uchrashuvda vazir yangi moliyaviy paket haqida e'lon qilgan. Uchrashuvda g'arb mamlakatlariga ham murojaat qoldirgan. U Rossiyachadagi g'arbiy nishonlarga qarshi g'arb tomonidan taqdim etilgan qurollardan foydalanishga qo'yilgan cheklovlarni bekor qilishga chaqirgan. Sharqiy frontda Ukrainaga maksimal erkinlik berishga chaqirgan. Mudofa vaziri yangi harbiy yordam paketi RIS-T havo mudofa tizimlari qisqa masofali SOS paketlari uchun o'q-dorilar, shuningdek, razvedkachi dronlar, 1 million o'q-dorilar, Leopard 1 jangovar tanklari hamda Marder zirhli mashinalarni o'z ichiga olishini aytib o'tgan. Germaniya rasmiylari Berlin Ukrainaga artilleriya tizimlari va Leopard jangovar tanklari uchun ehtiyot qismlari ham yuborishni bildirgan. Ushbu qismlarning ayrim to'plamlari allaqachon jo'natish uchun shay holatda ekani xabar qilingan. Biz sizni ushbu mudofa kurashida qo'llab-quvvatlashda davom etamiz degan Germaniya mudofa vaziri ukrainalik hamkasbi bilan uchrashuvda.